21 turdagi 3 million dona avtomobil, 2 turdagi 200 ming dona qishloq xo'jaligi texnikalari, shinalari ishlab chiqarish quvvatiga ega. Birinchi rezina texnika zavodi. Qo'limdagi ma'lumotlarga ko'ra, birinchi rezina texnika zavodining ishlab chiqarish hajmi 1 yil davomida 38% ga, mahalliylashtirish darajasi 10% ga o'sgan. Yuqori texnologiyalar hisobiga aylangan ushbu zavod faoliyati haqida hamkasbimiz Said Nosir Usmonov qiziqarli lavha tayyorlagan. Transport vositasining shinalari soz holatda bo'lsa, bu xavfsiz harakatning birlamchi omili hisoblanadi. Biz bejiz mavzuning shu jihatlariga e'tibor qaratmadik. Bo'yicha bugun ana shunday xalqaro standartlarga mos avtoshinalar o'zimizda ishlab chiqarilmoqda. Ommaviy axborot vositalari uchun tashkil etilgan press-turdan Toshkent viloyatining Angren shahrida joylashgan birinchi rezina texnika zavodida amalga oshirilayotgan loyihalar, yangi turdagi avtomobil balonlarini ishlab chiqarish texnologiyalari haqida ma'lumot berildi. Shu o'rinda tahlil. Birinchi rezina texnika zavodi mas'uliyat cheklangan jamiyatida 1 yilda o'rta hisobda 21 turdagi 3 million dona avtomobil shinalari, 200 ming dona qishloq xo'jaligi texnikalari uchun shinalar, uzunligi 100 ming metr bo'lgan konveyer tasmalari ishlab chiqariladi. Bu raqamlar hali hammasi emas. Korxonaning ilmiy texnik jamoasi shu kunlarda istiqbolli natijalarga erishish yo'lida yana ko'plab yangiliklarni amalga oshirishni maqsad qilgan. Masalan, shu yilning oxiriga qadar har xil o'lchamdagi qishki va yozgi haroratga mos shinalar turini 80 taga yetkazish rejalashtirilgan. E'tiborli bu bilan mahsulotlar eksporti bo'yicha davlatlar geografiyasi ham ortadi. Birinchi eksportimiz Qirg'izistonga qildik. Yaqin kunlarda mana Tojikistonga eksport qo'ydik. Ularga ham 2000 ta shina jo'natdik. Oldimizda hozir Qozog'iston bilan muhokamalar olib borilyapti. Ularga eksport qilish masalasida ishlarimiz yo'lga qo'yiladi deb o'ylayman. Biz 100% natural, ya'ni tabiiy kauchukdan foydalanamiz. Bu birinchidan. Ikkinchidan, o'sha dunyoning nomdor shina ishlab chiqaruvchi korxonalari da ham xuddi shunday uskunalar, shunday jihozlar o'rnatilgan. Ya'ni bizdagi texnologiya, masalan, Yaponiyaning Kabelco texnologiyasi bo'yicha ishlab chiqarishga yo'l qo'yganmiz. Shu o'rinda yana bir tahlil. Ko'rsatkichlarni o'tgan yilning 6 oyi bilan taqqoslasak, joriy yilning o'tgan davrida shinalar ishlab chiqarish hajmi 138% ga, bu raqam konveyer tasmalar ishlab chiqarishda 339% ga ortganligini ko'rishimiz mumkin. E'tiborli tomoni, so'nggi paytlarda ishlab chiqarishni to'liq mahalliylashtirish bo'yicha ham aytishga arzigulik natijalar namoyon bo'lyapti. Juda bir katta dastur ishlab chiqdik mahalliylashtirish bo'yicha. Bizda 164 xil xomashyo ishlatilsa, shundan 30 xilini lokalizatsiya qilishni bu yil o'zimizga oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Birinchi yarim yillik bilan biz 19 ta mahsulotni mahalliylashtirdik. Yilda oxirigacha 30 ta mahsulotni mahalliylashtirish rejamiz bor. O'ylayman, shu rejani biz bajaramiz. Zavodni boshqarish uchun muhim ijtimoiy yo'nalish bu yangi ish o'rinlarini yaratishdir. Agar korxonada 900 ga yaqin kishi mehnat qilayotganini hisobga olsak, ularning qariyb yarmini yoshlar tashkil etishi e'tiborga molik. Mamlakatimizning yana bir milliy brendi. Arzon, sifatli va eng maqbul yechim. Bugun ana shu shior korxona istiqbolini belgilab bermoqda. Asosiysi, import o'rnini xalqaro talablar negizida ishlab chiqarilayotgan milliy mahsulotlar egallayapti. Iqtisodiy yuksalishning birlamchi yo'li ham shudir aslida.